Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bizning bemorimiz Hafiza xola 22 kun oldin bizning Javohir klinikamizda o'ng tizza bo'g'ini total endoprotezlash operatsiyasi bajarilgan edi. Hozir bemorimiz ko'rikka chaqirilganda kelgandilar. Bemorimizning holatini sizlar bilan bo'lishmoqchimiz. Hafiza xola qandaysiz? Yaxshiman. Mana men 3 yildan beri qiynalib yurarchi edim. Oyoq tizza yemirish bo'yicha hamma joyga borib ko'rdim. Mana operatsiya qildirib, Xudoga shukr 22 kun bo'ldi, yurib ketyapman. Men minnatdorchilik bildiraman mana shu Javohir Medni ochgan boshliqqa. Kishi juda savobga qoldilar. Shunday katta bino, shunday yorug' xonalar, juda odam bahridalar ochilar ekan. Rahmat shu kishiga. Ikkinchidan mana bu yoqda vrachlar juda yaxshi. Mehribon odamga yaxshi gapirishadi, muomalasi yaxshi. Shu gap bilan davolashadi. Endi yurib ko'rsatib beramiz, ha? Mayli. Ha? Mana 22 kunlik natija. Bemorimiz o'zlari hozir erkin harakatlanyaptilar. Oralar yo'qmi? yo'q. Yurishingiz yaxshi bo'ldimi? Yaxshi. Operatsiyadan keyin yengillik bo'ldimi? Yaxshi, rahmat. Sog' Sizlarga bo'ling. rahmat. Sog' bo'ling. Ota-onalaringga rahmat. Sizlarni shunday doktor qilib yetishib, Sog' bo'ling. shunday bizga o'xshagan kasallarni yaxshi davolagani ham juda ham katta rahmat deyman ota-onalariga. Sog' bo'ling.